Qizlarjonlar, bugun juda ko'p savollar yozibsizlar. Stimulyatsiya nima degan savol. Man sizlarga stimulyatsiya haqida bugun informatsiya bermoqchiman. Ya'ni stimulyatsiya bu яичник da gormonal preparatlar qabul qilgandan keyin bir nechta follikulalarni yorilishiga aytiladi. Ya'ni paydo bo'lishi va ularni yorilishiga stimulyatsiya deyiladi. Ayol, erkak to'liq tekshiruvdan o'tishligi kerak bo'ladi. Bir vaqtda o'zida ayol va erkak murojaat qilishi kerak bo'ladi. Ya'ni ayol to'liq tekshiruvlardan o'tishi, unda to'liq siydik yo'li infeksiyalari yo'qligiga ishonch hosil qilish, гормональный fon sog'lom bo'lishi kerak, hech qanaqa xronik kasalliklar bo'lmasligi kerak va yana bir bor aytaman, u birinchi homiladorlik bo'lishi kerak emas. Shunda stimulyatsiyani amalga oshirsak bo'ladi. Stimulyatsiyani aslo uy sharoitida qilmang. O'z boshimchalik bilan har xil dori preparatlar qabul qilmang. Uni asoratlari og'ir asoratlarga olib keladi. Xil allergik reaksiyalar bo'lishi, qon ketishlar bo'lishi, tuxumdonlarni turli xil o'smalari va organizmda har xil joyda o'smalar paydo bo'lishi mumkin. O'sha uchun stimulyatsiyani faqat vrach nazorati ostida bajarishingiz kerak bo'ladi. Qizlar, egizak ko'rish haqida kalendar so'ragansizlar. Kalendar hech qachon to'liq ma'lumot bermaydi. Kalendarga aslo ishonmang.